Assalomu alaykum. Bugun 16-oktyabr. Mana shu saylovlarni kuzatishga kelgan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti uning demokratik institutlari va inson huquqlari byurosi bizni 2-chi marta yana uchrashuvga taklif qildi. Mana biz 2-chi marta ham keldik. Va ular bilan suhbatlashdik. Biz mana shu o'tgan 5 yil davomida 2 marta partiya tuzganligimizni mana 3-chi marta Xaloskor xalq partiyasi nomi bilan siyosiy partiya tuzishni e'lon qilganligimiz bo'yicha suhbatlashdik. Atrofimizga kechayotgan voqealar bo'yicha ham suhbatlashdik. Biz o'tgan 5 yil davomida mana shu bizga nisbatan qilingan barcha qilmishlar, bosimlar va boshqalar bo'yicha barcha hujjatlarni shu jumladan mana men missiya rahbari janob Duklis nomiga o'zim alohida tekst shaklida nihoyatda katta xolis baholash uchun yozib tayyorladim va unga ilova qilib barcha hujjatlarni shu jumladan qancha siyosiy faollar o'sha sudlangan bo'lsa, qanchasi turmada o'tirgan bo'lsa, barcha sud hujjatlarini va qayerda, Farg'onada, Andijonda va boshqa viloyatlarda qancha bizga nisbatan hujum bo'lganlarini hammasini videolari bilan mana shunday topshirdimki, men aytdim. Biz sizlarga shikoyat qilayotganimiz yo'q. Biz o'z ona vatanimizda mana shunday obod bir O'zbekistonni erkin, rivojlangan, qonun ustuvor bo'lgan, adolat ta'minlangan jamiyatni qurishni maqsad qilgan partiya faollari o'zimizga, bizni qo'llovchilar xalqimizga tayanamiz va shu O'zbekistonimizda obod, rivojlangan, adolat ta'minlangan farovon jamiyatni o'zimiz quramiz. Biz sizlar mana taklif qildilaring 2-chi marta. Mana xolis o'sha baholashlaring uchun savollaringa javob beryapmiz. Mana hujjatlarni barcha shaklda, o'sha video tasvirlar shaklida, yozma shaklida, sud hujjatlari shaklida, mana turmalarda o'tirganlarning qismati shaklida hammasini topshirayapmiz deb mana unday suhbatlashdik va ular bilan savol javob qildik. Mana shu saylovlar haqidagi, bo'ladigan saylovlar haqida o'z fikrimizni bayon qildik va o'zimizni fikrlarimizni, taklif tavsiyalarimizni bildirdik. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.